Bemalol pardasini yamaganmiz. Quloqlarni mana ko'rasizlar, hech qayerda bunday kesilgan joylari qolmagan. Izi o'zini izidek bo'lib turibdi. Главный, parda zo'r, parda zo'r. Eshitishlar o'zgardimi? Да. Qarang, man gapiraman, qaytarasiz. Bu qulog'ingizni yopib turing, chap qulog'ingizni. Samarqand. Samarqand. Andijon. Andijon. Вообще zo'r. Qarang, 76, 80. 76. 88. 88. Zo'r, qarang, eshitishlar zo'r bo'lgan, pardalar вообще идеальный turibdi, ko'rasizlar, вообще zo'r. Bu hozir ковырочка lar bor, pardalar zo'r. Hali yana qursa zo'r bo'ladi bu. Endi bu quloqlarni ham yamab beramiz, chap quloqlarni. Так, o'ng quloqlarni yamadik. Zo'r pardalari. Qancha bo'ldi operatsiyaga? 33 kun. Bir oydan oshibdi. Bemorga sog'lik tilaymiz, sog' bo'ling.